Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilarimiz. Hafta kuniga shanba 2023-yilning 1-aprel kuni. Demak, bugungi video roligimiz Buxoro viloyati, Ishduvon tuman. Xo'p, Gajdumak, demak, degan joyiga Oqgul degan qishlog'iga. Qishloq otiga ham e'tibor qilasizlar, Oqgul qishlog'iga. Keyin mana vera. Mana unaqa baralarga e'tibor qilinglar, baralarni zo'rlari. Xo'sh, ta'minotchi akalarimizdan xohlovchi kreditga, xohlovchi demak, oyoqqa sotib olaman degan akalarimizga sotiladi. Bu yoqda molla ham bor, hammasini demak bugungi video roligimizda to'liq tomosha qilasizlar. Kimga qaysi ma'qul, shunisi uchun aloqaga chiqinglar, narxlari kelishtirib ber, qo'chqorlarni udarlari, zo'rlaridan bor akamizga demak, ular uchun ham aloqaga chiqasizlar. Boshladik bulardan demak, bular yosh baralarimiz. Hammasi bo'g'oz holatidagi, orasiga qo'chqor ham, qo'chqorni ham udari zo'ri qo'shilgan bularga. Zot uchun olaman degan akalarimizga qayerdiki dedik tog'i bularni? Qozog'istondan kelgan. Qozog'istonni baralari mana. Sori baralari, haqiqiy toza qonli variantlarida kimga ma'qul bo'lsa, 1.5 tomon unaqa tuqqanlari ham bor orasiga mana. Bular tuqqanlari. Xo'sh, orqalardan e'tibor qilasizlar, o'zining junni o'zi tashlaydigan yem yeb turgan qo'ylarimiz mana. Yem yeb turibdi, hammasi yosh barra. Birinchi qoringa bo'g'oz baralarimiz bular hammasi. Xo'p, bular живой veska o'lchab beriladi. Kimga ma'qul bo'lsa, demak живой veska bo'ladi. Oyoqqa ham oladigan bo'lsa, kelsak gaplashamizmi uni sizlar ham? Demak, oyoqqa oladigan bo'lsa ham, demak, kelib gaplashib optim oladiganlarga skidkalarimiz bor. Narxlari xuddi shunday. O'zlari bilan akamiz o'zlari telefon raqamlari ekran yuziga bo'ladi. Kelishib narxlarini bemalol olishingiz mumkin. Endi bu yoqqa masalaga hozircha bu yoqni ko'rsatdim, yosh baralarimizni. U yoqqa endi qo'chqorlarni udaridan ko'raman degan akalarimizga videoni o'tkarmay oxirigacha ko'rasizlar. Videoga demak o'shanaqa zo'r qo'chqorlarimiz ham bor. Arashan paroda, Surxondaryoning toza qonli qo'chqorlaridan hammasidan akamizga bor demak. Ona bola so'raganlarga ona bolalarimiz ham bor. Ular ham ta'minotchi akalarimizdan deb aytib o'tdik. Kreditga ham beriladi hammasi demak. Bu yoqqa demak ona bola qo'ylarimiz mana. Ona bola qaysidir birinchi qoringa, qaysidir ikkinchi qoringa mana uni e'tibor qilib qarasangizlar, bularning orasiga yosh qarisi yo'q desak ham bo'ladi. Chunki hammasi yosh. Tumshug'i oqarmagan, yosh, qora quloq so'raganlarga kimlagadir qora quloq kerak, kimlagadir mana unaqa hisorlardan kerak, kimgadir duragay varianti kerak bo'lsa, ulardan ham bor. Orasiga bitta qo'chqor duragay mana shunisi demak. Qolgan hammasi hisor varianti qo'ylarimizdi. Yem yeb turibdi mana, hammasi slus yeb turgan, slus. Slusu kepak aralash qilib tashalgan kepak ham yana qanaqa mahsulot bo'lib beraymi? Maskat kun shuroti bor, keyin arpa bilan bug'doyni aralashmasi, maydalangan aralashmasi. Mana arpa bug'doy aralashmasi, maydalangani faqat. Xo'sh, bularning hammasi bittalik tuqqanmi, ikkitalik tuqqani ham bormi orasiga bularni? Ikkitalik ham bor, aslida bittalik, lekin bolalari bolalari ham anchagina kattaroq, yirikroq qarab o'ziga teng bo'lib, o'zi ovqatga tushgan bolalar bularni. Sotib olasizlar, demak qo'yni o'zini qaytib qo'chqorga qo'ysangizlar ham bo'ladi. Demak, kreditga kiloga 45 ming so'mdan o'lchab beriladi qo'ylarimiz. Oyoqqa olaman deganlar ham bemalol aloqaga chiqib kelaveringlar. Oyoqqa ham adelna olaman deganlar bo'lsa ham bemalol sotiladi hammasi mana. Baralar qorni to'q, maza qilib uxlabdi bu yoqqa. Qora quloq so'raganlarga qora quloq varianti. Endi ketdik, xudo xolasa qo'chqorlarimizga ketamiz. Ketdik qo'chqorlardan. Mana qo'chqorlar 100 kilodan tepa, 90 kilodan 100 kilodan tepaga, 90 plus deylik, 100 dan ham yuqoriroq hamma varianti demak bu yerda bor. Xo'sh, bularni demak kilosini живой vesiga qanchadan akamiz o'zlar bilan kelishasizlar. Bular toza qo'nli. Arashan ham bor. Arashan ham bor. Demak, bularni orasiga Surxondaryoni nimalari ana arashanlar nima sizlarga birinchi o'ringa arashanlar ko'rsatib. Bu tug'ibdimi? Tug'ibdi. 5 ta tug'adigan qo'yimi? Mana. Zottor qo'ylarimizdan 5 ta tug'adigan qora quloq qo'yimiz bu. Xo'p, mana bularni narxini akamiz o'zlari bilan kelishasizlar. Kimga qaysi ma'qul bo'lsa, shunga qarab narxlarini akamiz bilan kelishib olaverasizlar. Arashanlar mana chetga turibdi arashanlar. Bular Rossiyadan keltirilgan qo'chqorlarimiz. Edilbayi bor, hamma varianti bor demak bu yerda. Qaysi kimga ma'qul bo'lsa, o'shasi orqali akamizga kelishib, narxlarini ham tortishib olaverasizlar. Demak, bu yoqqa ona bola qo'ylarimiz. Qo'ylarning to'qligiga e'tibor qilinglar mana. Ovqat demay yo'qdi daji ular. Slus. Xo'p, mana hammaga mehrga mehr berib tursangizlar qo'ydan foyda qilasizlar xullas. Hammaga mehrga. Bular ham xuddi shuna o'lchab beriladi 45 ming so'mdan shuna. Ona bola 45 ming so'mdan o'lchab beriladigan qo'ylarimiz. Kreditga hammasi bolalagan, o'zi tayyor bular.
Bitta bulalamagan qo'yimiz shu ekan, 5 ta tug'adigan qo'yimiz. Yelinga e'tibor qilinglar, yaqin borsam qo'rqmasi yana yo'q. Mana. Sigir bunoqa yelin qo'ya olmaydi, ko'z tegmasin. Xo'p, xo'p, darsga ketdik. Bu yo'q ham kreditga beriladigan qo'ylarimiz, mana. Buni qarang. Manman degan qo'chqorni ortga qo'rtilib qoldiradigan qo'ylarimiz bo'lib berdi. Arashan, Edilbay, Rossiyadan keltirilgan qo'ylarimiz hammasidan bor. Mana ona bola bular ham. Xuddi shuni aytib o'tganimizda ona bola varianti. Qoraquloq ham bor. Kimga qoraquloq? Ikkitalik ham bo'lmi beri? Bor. Ikkitalik, uchtalik tug'adigan qo'ylarga qiziqadigan akalarimiz. Aloqaga chiqinglar. Mernos bor. Xo'sh, Arashan bor, Edilbay bor. Ramanov degan qo'ylar. Ramanov ham bor. Ha, mana. Oq bosh. Shuna? Mana uni aytibdilar. Mana bular Ramanov qo'ylarimiz. Xo'sh, bular ham 2ta, 3ta, 4ta, 5tagacha tug'adigan qo'ylar. Anchagina ko'p tug'adigan zot shunaqa ularni ham. Xo'sh, Mernos ham bordi. Mernos so'zi topma. Mana bu yoqqa ekan Mernos. Mana. Mana bu 2ta Mernos. Ona bolasi. Mernosi ona bolasi bu. Xo'sh, qaysindir bolasi qo'chqor, qaysindir bolasi urg'ochi. Tanlaysizlar, kelib tanlash imkoniyati bor bu yerdan demak. Mana u ham Mernos ekan. Xo'sh, bu yoqqa ana qo'ylarimizga e'tibor qilinglar mana. Etibadani zo'rroq, mana bunoqa qo'chqorlar Surxondaryoning zo'r qo'chqorlariga qo'shilgan. Bular ham 45 ming so'm. 45 ming so'mdan demak o'lchab beriladi. Ona bola taroziga chiqarasizlar. Endi men kreditni tartibini aytib o'tsam, kredit tartibi faqat mahalla borasizlar, mahalla orqali hal bo'ladigan kreditlarimiz bor. Shu orqali demak bemalol kelib olishingiz mumkin. Bir kun, ikki kun oralig'ida demak ajratib olaverasizlar demak kredit chiqarib. Xo'p, bu yoqqa demak hokim yordamchisi orqali hal bo'ladi. Bu yoqqa qo'chqorlarimiz mana. Bular qanaqa parodalar to'g'ri endi? Edilbay. Sori ham bor. Ana Edilbayni ko'rsataman. Mana Edilbay, bu yo'q, Sori. Duraga ham borgan bitta yarimta aralashingda beri. Lekin kim qaysini xohlaydi? Navi 1. Bu yerda demak Navi 1 ajratib olasizlar. Hammasini Navi 1 ajratib olasizlar. Kimga qanaqasi ma'qul kelsa, shunisini ajratib olaverasizlar. Xo'sh, bularni narxini o'zlari bilan o'zingiz bilan kelisha olamiz. Bu qo'chqorlarning narxini o'zlari bilan ona bolalarning narxi 45 ming so'mdan taroziga tortib beriladi. Adresimizni yana bir aytib o'taman. Buxoro viloyati G'ijduvon tuman Gajdumakda. Xo'sh, Oqgul, Oqgul qishlog'i. Oqgul qishlog'i. Kelaverasizlar akamiz yo'llariga mana. Qoraquloqlarni zot uchun olaman deganlarga qoraquloq zot uchun ketadigan variantlar hammasidan bor berdi demak. Aloqaga chiqinglar, narxini kelishib olaverasizlar akamiz bilan. Xo'sh, videomizni o'tkarmay ko'rib boringlar. Demak, ona bola sigirlarimiz ham, sigirlarni ham ko'rsatib o'tamiz hozirda. Demak, videomiz oxiriga sigirlar ham bu. Ular ham xo'sh, o'lchab beriladi xohlovchiga, xohlovchiga u yoqqa kelib olsa ham bo'ladi ularni ham. Angus, Greyford. Xo'sh, demak, bu yerda bo'ri rossiyski parodalardan hamma varianti bor demak. Bir boshdan ko'rsatamiz. Kimga qaysi ma'qul? Shuni uchun aloqaga chiqasizlar. Faqatgina narxini akamiz o'zlari bilan kelishasizlar. Hammasi kreditga beriladigan mollarimiz bu yerda demak. Ketdik. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bu yoqqa ichkariga ham bor. Ichkaridagilarni prosta hozir avtobus uchun chiqmadi dedilar. Qorong'ulik uchun olib o'tirmaymiz. Bu yoqqa birinchi sog'in sigirlardan boshlaylik mana. Bular hammasi sog'in sigirlarimiz, lekin buni olaman degan akamiz bo'lsa, mana unaqa mesni parodadan ham bor. Mana unaqa zotga e'tibor qilinglar mana. Qanaqa zotga qo'shilgan? Bu Angus. Angus na Yevropadan kelgan ekan mana. Jinglak sochidan. Bular xo'sh bunaqaga qo'shilgan. Mana u yoqqa demak, bu yoqqa sharaliga qo'shilgani bor mana. Sharali olaman deganlar, sharalini zotini olaman degan akalarimizga demak, bular sharalini zot. Bular ona bola hammasi. A? Mana bu yoqdan ham chiqibdi hozir. U yoqni ham ko'rsatdi. U yoqqa vash udarlari bor ekan u yoqqa ham. Bular ona bolami yo Adelni bular? Bular Adelni. Sut beribdimi hozirga yo'qmi? Sut beribdimi hozirga yo'qmi bular? Ko'pisi bug'oz. Demak, hammasi bug'oz holatdagi sigirlarimiz sutdan beradi. Xo'sh, demak, foydalansangizlar bo'ladi bu sigirlarimizdan. Chunki men nima demoqchiman? Buni aytib o'tishim ham maqsad. Mana unaqa buqa qo'shilgani. Bu zotini ko'paytiramiz degani. Bu sharali kachok buqalarimizdan. Mana old qismini ko'rishingizga e'tibor qilinglar mana. Xo'sh, kamiga bir tonadan ziyod bu. Darshi men uyshoqni bir ko'rsatib o'tay. Ana shu yoqqa buqalarimizni zo'rlari bor mana. Bu yoq anguslarimiz. Mana anguslarimiz.
Endi menga narxini o'zimiz kelishamiz dedilar. Bitta gibridi bor ekan, mana qizil angus, qizil angus qorasidan. Ular taxminiy vesi har xil bu yerda aralashiga, demak 250 kilodan 400-500 kilo atrofiga zvoy ves qalarimiz bular hammasi. Mana endi men yaqinlashtirib ko'rsatsam, ichkariga kirib o'tirmadim, chunki ichkariga mol haddan ziyod ko'p bu yoqqa. Hammasi o'lchab beriladi. O'lchab olaverasizlar akamizdan demak. Hoş 250 kilodan 500 kilo kaça bu orta oğla? 250 kilo tepa 500 kilo atrofu ha? Tahminen. 400 kilo kaça mı? Şimdi ben sal katar oğlar ne yapıyorum diyor 500 kilo atrofu dedim mi? 200 kilodan 500 kilo kaça. Hullas yoşlardan söyleyenler. Bu yok yoşlardan. Avlikol, Angus, Greyford. Ben onaki Greyfordlardan sal yosh oğları, bula tahminen 6 aylık, 1 yaşar geçe atrofiga bo'lgan buqalarimiz. 6 aylıkdan tepa, 1 yaşar geçe atrofiga bo'lgan buqalarimiz. Bula ham xuddi shuna jivoy veska, mana anguslarimiz. Kimga angus kerak? Ko'p akalarimiz shunaqa fermadan so'ragandi, mana fermadan ham chiqarib boramiz. Kelib kelishib olaverasizlar o'zlaringiz. Mana Greyford so'raganlarga Greyford, anguslardan, anguslarning ust qismini ko'rinishiga e'tibor qilinglar. Bu avlikolimiz mana. Xo'sh kodlarigacha bo'lmadi. Kelasizlar, imminda shuni desangizlar, shunisi. Xohlasangizlar anguslardan ajratib olaverasizlar. Endi mana. Kimdir aytishi mumkin, bular narxini aytib o't. Narxini akamiz o'zimiz kelishamiz dedilar. Shuning uchun narxini aytib o'tmayman. Narxini o'zlaringiz kelishaverasizlar mana. Bu yoqqa e'tibor qilinglar. Hamma varianti bu yerda demak. Bu yoqqa keyin hozir avval maydalarni ko'rsatib o'tay, keyin yana udarlari bor, ularni ham xudo xolasi. Videomizni oxirigacha o'tkarmay ko'rasizlar, hammasini ko'rsatib o'taman demak. Bu yoqqa ham xuddi shuna sementalam bor, orasiga semental olaman deganga mana unaqa sementallarimiz ham bor. Bushevskiy parodalardan buqachalarimiz bor, mana unaqa Bushevskiy parodalardan. Xo'sh, sal yirikroqlari taxminan bunisi 250 kilo, 240 kilo atrofiga chiqib qoladigani, sal oroqrog'i aralashga demak bu yerda. Kimga qaysi ma'qul o'shasini olaverasizlar demak. Aralashiga kimga qaysi ma'qul. Endi kreditga oladigan akalarimiz bo'lsa, aytib o'tganimdek, hokim yordamchisiga borasizlar, hokim yordamchisi orqali mana shunaqa xohlasangizlar agar. Kimnidir puli bo'lsa, kelinglar, oyoqqa ham sotiladi bu qalarimiz. Bu yo'lga o'tdik. Avlikol, Greyford. Xo'sh, bular 250 kilo, 300 kilodan tepa bu qalarimiz uchun. Sal yirikroqlari, bitta gibrid orasiga. Xo'sh, qolgan hammasi chistakroqni. Qizil angus ham turibdi. U uchun ham aloqaga chiqasizlar. Narxlarini aytib o'tganimdek, men endi to'liq mahsulotni ko'rsatib o'tayman, u yog'ini o'zlaringiz kelishasizlar demak narxlarini. Mana shu buqamiz ham kamiga 250 kilodan tepa hozirga. Mana uzunligiga ham e'tibor qilasizlar. Uzun buqalarimizda. Bu xo'sh, Greyford ekan bu ham. Ustiga oqi bor, Greyford. Bag'vaqalari osilgan, yemga tayyor. Bular ko'rsatib o'tganlarimiz yemga tayyor varianti. Yemga tayyor. Mana angusimiz 300 kilodan tepa mana bu buqamiz demak. Endi men taxminan aytib o'taman. Bu yubasta 1.20 dan sal oshiqcha, 1.25 ga yetmaydi. Xo'sh, avlikolimizni bu yubasta 1.25 dan ortiqcha uji bu. Xuddi shunday, bu ham 350 kilo atrofiga chiqib qoladigan buqalarimiz. Endi aytib o'tganimda kimga sog'in sigir kerak, kimga mana unaqa yoshlardan kerak, tarbiya bo'lar, tarbiya qilib olamiz degan akalarimizga. Xo'sh, kimgadir yemlangan, yemlashga tayyor variant hammasi bor demak. Aloqaga chiqasizlar, ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Aloqaga chiqinglar, narxlari ham xuddi shunday kelishtirib beriladi.